Bugün sizler bilan 1.9 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan mana shu uyni ko'rib chiqamiz. Narxini ham sraz aytaman, 160 ming dollar so'ralayotgan. 2 qavatli uyimizda 6 ta xonasi bor va yer to'lasi yaxlit qilingan. Qadirdonlar, hovlimizning o'ng burchagida kichkina bo'lsa ham yashil hudud qoldirilgan. Uyga kiravurish ko'rasiz. O'ng tarafimizda kichkinagina shinamgina yozgi oshxona, shuni yonginasida bo'lsa umumiy hojatxonani ko'rasiz. Yer to'laga hovlidan ham tushish mumkin, uyi ichidan ham tushsa bo'ladi. Ichkariga kirib planirovkani ko'ramiz. Ketdu. Uyga kiravurishimiz bilan bizni shinamgina mamlaqa hol kutib oladi va o'ng tarafimizdan oshxonani ko'ramiz. Sekin-astalik bilan yurib kirar ekanmiz, bu yoqdan biz ikkinchi qavatga chiqamiz va yer to'laga to'g'rida kattagina mehmonxona, kichkina bo'lsa ham orqa hovli qoldirilgan. Umumiy hojatxona, yuvinish xonasi va bu yoqda bitta yotoqxona bo'ladi. Yer to'lamiz eslatib o'taman, yaxlit binoni tagida qilingan. İkinci qavatga chiqamiz. İkinci qavatimizda da 4 ta xona bor. O'ng tarafda 2 ta bizning xonamiz va o'rtada umumiy yuvinish xonasi bo'ladi. Chap tarafimizda da ham 2 ta xona. Mana bu yotoqxonamizning ichida o'zini yuvinish xonasi bor, bu yoq burchagida bo'ladi va biz bu yoqdan balkonga chiqishimiz mumkin. Qadirdonlar, eslatib o'taman, 1.9 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan mana shu 6 ta xonasi bor uyimizni 160 ming dollar so'rashyapti. Manzil qayerdakin deysizlarmi? Betonka yo'lini bilasizlar. Kelesmosdek turish zamoni to'yxonasi bor. Ana o'sha to'yxonaning ro'parasidagi yangi mahallalarda yana qo'shimcha ma'lumotlarni pastda qoldirilgan raqamlarga telefon qilib o'rasizlar.